Juda xohlayapman. O'sha bir yosh talantli qizlarni olib chiqish. Aldamay, shotta aldamay. Charchadim. Men charchadim. Bab. Durdona meni tanimadi. Dushmanim olib kelib qo'ysangiz, men kulib o'yna olaman. Bir-birlaringizga qarab yig'laringizlar-da. Nimani o'ylab yig'laringizlar? Juda ham qiziqda menga shu. Yuki bor, dedi biz aktyorlarning tilida. Bilardim, mendan boshqa bab yaxshi aktrisa topmasdilar. Unda ya patishka million edi. Yo'q edi men. 1 million. Yo'q. To'g'ri. Yaxshi ochdilar deyshyapti. Yo'q, qizdagi 3 million bo'ldi. Dil torlarni chirtib o'tadigan qo'shiqlar aytadi. Hozir bular misol to'yda ashulayotdilar-da. Men telefon qilib qo'ysam olarlar. U meni o'zimi hayotimda bo'lgan o'zi asli Feruzbek. Durdonaga oldim. Bilsang bilarsan Durdon. Shu klip maniki edi-da. Men aynan Durdonaga urg'u bermayapman, pichin gap emas. Bu rostdan ham. Chumanim bu Imron akami dedim. Sam ha deyishdi. Voy, niyo uni so'rashyaptilar dedim. Imronni ijrosidagi jonlilik yoqadi. Hamma narsa jonli. Chunki u ham yulduz, men ham yulduz. Necha pul ketdi? Oilasi buzilib ketishi mumkin. Menda shunaqa narsalar bor. Jim yurgan. Huzur. Voy. Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazda Intro TV kanali hamda Feruz Muhammad. Bugun biz xonanda Imronning hech kimga bermay sevaman deb nomlangan video klipini suratga olish jarayonida mehmon bo'lib turibmiz. Xonanda Imron 9 oylik katta tanaffusdan keyin o'zining hayoti asos qilib olingan, ya'ni real voqealarga asoslangan katta video klipni suratga oldirmoqda. Ushbu video klipda shunchaki rolning o'zi yo'q va har bitta rolni professional aktyor va aktrisalar jamoasi ijro qilmoqda. Hech kimga bermay sevaman deb nomlangan video klipning suratga olish jarayonida juda ham ko'p qiziqarli lahzalar bo'ldi. Juda ham bir qiziq intervyular suratga oldik va ushbularni sizning e'tiboringizga havola etishga tayyormiz. Demak, bizdan uzoqlashmang, ketdik. Bo'yatgan, bo'yatgan. Assalomu alaykum. Xotinoy qalaysiz? İkita bir-birini juda ham yaxshi ko'radigan, qo'shiqlarni ichida yaxshi ko'radigan ijodkor, birga partner bo'lishi va eng qiziq tarafi sevishgan rolni o'ynashi qanaqa bo'lar ekan? Aman javob beraymi? Menga juda ham oson, chunki men professional aktrisaman, shu sohada 7 yildan beri o'qiyman. Dushmanim olib kelib qo'ysangiz, men kulib o'yna olaman. Endi hozir bular vaziyatdan juda zo'r chiqdilar. Xonanda Imron bu vaziyatga, bu savolga qanaqa javob berar ekan?
Endi bilmadim to'g'risi. Prinsipi qiyinchilik joyi yo'q. Albatta har xil kayfiyat bilan bog'liq bir narsalar bo'ladi, lekin ijod uchun, o'zim uchun, ya'ni masalan o'zim ijodim uchun masalan ba'zi bir narsalarga aytaylik, ko'z yumishga majbur bo'laman ba'zida. Lekin o'ziga shukr, xayrli qilsin. Shu. Xo'p, uzoq yillik hamkorlik, partnyorlik qanaqadir bir janjal bilan tugash yoki janjal bilan davom ettirishi qanaqadir tuyg'u olib keladi bir aktrisaga. To'g'ri aytsam, ijod bilan hayotni aralashtirish kerak emas. Agar hayot bilan ijod aralashib ketsa, o'sha o'rtada tushunmovchilik bo'ladi yoki de gap aylanadi. Endi men o'zim olganda san'atda o'zimga dushman qilgim kelmaydi, to'g'risi. Hech kim bilan urushgim kelmaydi yoki de menga kimdir qanaqadir javob bersa, men unga qaytarib javob bergim ham kelmaydi. To'g'risi. Xo'p, xonanda Imron bilan bugungi kunda munosabatlaringiz qanaqa? Endi yaxshi. Yaxshi. Ijodiy partnyor. Yaxshi partnyor. Ya bemalol gapiraveringlar, sal jiddiy. Yaxshi, yaxshi. Yaxshimi? Yaxshi. Qachon yaxshi? Endi hozir mana ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'pchiliklari bir-birlariga dushman deb bilyapti. Shu qatorda men ham shunaqa deb o'ylayapman, chunki qanaqadir bir video atvetlar bo'ldi bir-birlariga nisbatan. Ha. Endi nima deydi? Tushunmovchiliklar bo'ladi-ku baribir. Men o'ylaymanki, hammasi yaxshi, xolisi. Ssenariy bo'ldi. Klipmeykerimiz, klip rejissyori Imron aralashmagan, baribir xonandasiz, unaqa aktyorski umuman klip sohasi, rejissyorlik unaqa chuqur baribir bilimga ega emassiz. Biz o'zimiz ko'rganimizni qilaylik, bizaga qo'yib bering. Nima deydi? Yaxshi hammasi, mana yonida turibdi. Birga ishlayapmiz. Shu. Xo'p, xonanda Imron qizlar uchun, aktrisalar uchun casting e'lon qilgan vaqtda bu sizga qanaqadir bir yoqmadimi yoki bir yomon tuyuldimi? Endi castinglar menga naqa ta'sir qilmadi, to'g'risi. Chunki baribir hammani o'zini roli bo'ladi. Ya'ni o'sha rol imini shu odamga qurilgan bo'ladi. Endi agar menga qurilgan bo'lsa, men chiqishimni bilardim. Agar boshqa obraz bo'lsa, aktrisa chiqishi mumkin edi. Endi aylanib o'rkilib, bab yana o'zimni olishdi. Xo'p, shuncha gap so'zlar bo'lgandan keyin yana men kelib kela rozi bo'lavordingizmi? Endi bu ijodda. Ijod qilish kerak. Aytaman, hayot bilan ijodni aralashtirish kerak emas. Hozir kim hayot bilan ijodni aralashtirgan bo'lib chiqyapti shunda? Endi bilmadim. Imron aka, siz shu qizlar uchun, aynan aktrisalar uchun casting e'lon qildingiz. Yana baribir o'rgilib, aylanib Durdona Qurbonovaga to'xtaldingiz. Buning sababi nima bo'ldi? Men to'g'risi juda ham xohlayapman o'sha bir yosh, talantli qizlarni olib chiqishni. Men aldamay, shu yerda aldamay. Durdona qo'ymayapti. Har qanaqasiga o'zi chiqyapti. Iloji yo'q. Majbur bo'ldik bugun ham. Endi harakat qotdi boshqa aktrisalarni olishga, kassir e'lon qotdi. Oqilari kelyapti boshqa deb rostdan. Nu ola olmayaptilar boshqalarni. Misol uchun, xonanda Imron qaysi aktrisa bilan partnyori bo'lsa yarashadi deb o'ylaysiz? Bir professional aktrisa sifatida. Yo'q, endi uni bilmayman. Hozir kimidir aytsam, kimdir xafa bo'lib qoladi. Kimdir aytsam, yana nimadirlar gap aylanishi mumkin. Shuncha. Agar nasib qilsa kelajakda kimdir bilan ishlab ko'rsa, o'shanda tushibdi bu ham deyishim mumkin. Xo'p, sizda shunaqa bir taxminlar bo'ldimi? Mana bu aktrisa bilan ishlasam yaxshi bo'ladi yoki bu bilan ishlab ko'rsammikan degan bir fikrlar bo'ldimi? Ijodiy tipaj, xarizmani olib qaraydigan bo'lsak, variant bor, albatta bor. Lekin nima deydi? Durdona bilan уже ikkinchi albom chiqarish arafasida bo'lsak, eng yaxshi, mana eng sevimli qo'shiqlarim, nafaqat mana, xalqni eng sevimli qo'shiqlari bilan birga ijod qilganmiz-da, o'sha shu qo'shiqlarga ishlaganmiz. To'g'ri. Bu xohlaymiz, xohlamaymiz, o'sha xalqni
yurak yuragiga singib ketgan bu qo'shiq. Mani ko'rganda albatta Durdonani yuzi namoyon bo'ladi muxlislarimiz. Yoki Durdonani ko'rsa Imron esga tushib qoladigan darajada qo'shiqlar singib ketdi. Shu nuqtai nazardan ham ba'zi bir narsalarga chindan ham ko'z yumib murosa qilishga odamgarchilik mayli endi bu narsalar bag'ri kenglik chindan chin ma'noda bag'ri keng bo'lib ba'zi narsalarga ko'z yumib ba'zilarga balkim Durdonaxon ko'z yumayotgandirlar aytaman-da endi masalan shu eng oliy maqsad bu ishimizda ijodimizda yaxshi narsa yaxshi mahsulot yaxshi bir asarni o'sha klipi bilan xalqqa muxlislarimizga taqdim qilish birinchi o'rindagi maqsad shu. Bu qolgan masalalar bu o'ylaymanki juda kichkina rostdan ham kichkina muammolar. Nima uchun kayfiyatingiz yo'q unda? Mamma charchadim. Men charchadim. Bilasizmi? Ba'zi bir xonandalarga nima qilardim? Endi tanilmagan paytimiz xonandalarni ko'rib havasim kelardi. Bir chetda o'tirardi, masalan, qolgan ishlarni hamma o'zligicha qilgan, chiqib kostyumni kiyib masalan-da endi. Men unaqa qila olmas ekanman. Menda unaqa yo'q ekan. Qanaqa holat, qanaqa daraja bo'lmasin, har bitta narsaga o'zim ishtirok etmasam bo'lmas ekan. Chindan aytayapman. Kechasi uxlagan emas u. Shu narsalar bilan ertalab chiqib, mana o'ziga yana kechikib bo'ldi. Menimcha charchoq. Shunchaki qilib qo'ydingmi deya olmayman endi o'zim. O'zingizni qalb qo'ringiz qo'shilmasa ish emas-da u. Shu. Ijod emas. Tushundim. Demak, bu charchoq qanaqadir bir yoqimsiz bir vaziyatdan emas, ya'ni o'zingiz hammasini xohlab, astoydil qilyapsiz, faqat charchoqdan. Charchoq. Kecha uxlamaganligingizdan. To'g'ri. Xo'p, bitta hozir klipni juda ham bir qiziq joyi bo'ldi. Endi bizga uni reportajimizda ko'rsatish ruxsati berilmadi. Bir-birlaringizga qarab yig'ladingizlar-da. Endi aytsa bo'lar ekan bu jarayonni. Bu shu qanaqa bo'ldi? Qandoq qilib nimani o'ylab yig'ladingizlar? Juda ham qiziqda menga shu. Kim kimni o'ylab yig'ladi? Shunaqa hech kimga bermay sevaman degan qanaqadir muhabbat bo'lganmi sizlarda? Tilda bo'lganmi? Endi yo'da ba'bir ssenariy bo'ladi-ku, ssenariyni o'ylab, his qilib, bab yaxshi ko'rgan odamman deb bab o'sha holatga moslashdi men. Endi bularni bilmayman. Yo'q, xo'p, o'shanaqa muhabbat bo'lganmi endi shu nimalardir o'ylagandir yoki faqat qog'ozdagi to'rt qator gapni o'qib. Endi agar siz kimdir shunaqa yaxshi ko'rsangiz, u inson bilan birga bo'la olmasangiz, shunaqa yig'ib kelishi mumkin-da. Menda hali unaqasi bo'lmagan. Ha, tushundim. Xo'p, xonanda Imron. Sizga yuzlanamiz dedik. Menda shunaqasi ko'p bo'lgan. Tez qarsa. Menda shunaqasi ko'p. Bekitmayman to'g'risi. Chunki ba'zi bir juda ham fanat muxlislarimiz bo'ladi-da. Yaqinda ham shu holat bo'ldi. Hozirgina ham shu holat bo'ldi. Yotda nimaga buncha dard, qattan bu bo'lmasa nimadir tegmasa, chindan bu narsa o'tkizmasangiz, shunchaki yolg'onchi bo'lasiz xolos. Na igrish deydi, o'ynab yuraverasiz. Atak chustva his qilmaysiz hech narsani. His qilish bu katta baxt. Har bir narsa. Men shu qo'shig'imni aytib, qo'shig'imni his qilayotgan ekanman, men o'ziga shukr qilaman. Shu nima deyotganimni hech bo'lmaganda his qilib aytayapman. Yolg'onchilik qilmayapman. O'zimda bor dardni olib aytayapman. Shu. Xonanda Imron uchun bu kunlar tarixiy kunlar, ular ijodlari uchun, misol uchun bu 10 yildan keyin bunday eslasak, haqiqatan tarixiy kun. Chunki Xudo xohlasa 2022 yil 13-14 fevral kunlari Xalqlar do'stligi san'at saroyida ilk yakkaxon konsert dasturlari taqdim qilyaptilar. Otashin ishq kuychisi Imron 13-14 fevral kunlari Xalqlar do'stligi san'at saroyida Yomon qiz deb nomlangan ilk yakkaxon konsert dasturini taqdim etadi. Muhabbatga oshno qalblar, sizni shu kun ko'rmasak bo'lmas. Ko'rmasam bo'lmas. Noxolis. Xudo xolis. Xabaringiz bormi? Xabarim bor. Konsert nomi nima? Menga atab konsert qotgan ekan.
Yomon qiz. Yomon qiz deb nomlangan konsert botganiga keldi. Xudo xolasa. Xo'p, mana yomon qiz video klipidan keyin ko'pchilik sizni yomon qiz deb ata boshladi yoki ko'p ko'rsatuvlarda ham ko'rdim. Yomon qiz, yomon qiz. Sizga qay darajada ta'sir qildi shu? Endi hozirgacha aytishadi, yomon qizsiz, yomon qiz deb chaqirishadi. Endi o'zi ma'nosi yomon qiz. Rahmat. Yomon qiz eshitirishi ajoyib, lekin baribir bilaman shu klipda rol ijro etganim uchun. Endi insonlar qay darajada mana shu klipda yaxshi ko'rib qolishgan, shu nom bilan atashadi. O'shaning uchun qanaqadir menga baribir yoqadi. Sababi shu klipda meni yaxshi ko'rishgan. Yomon qiz deb atashadi o'shaning uchun. Imron ijodiga befarq emasmisiz o'zi? Hamma ijodini, ijodiy qo'shiqlarini tinglab borasizmi? Qo'shiqlarini eshitamiz. Qaysi qo'shiqlarini? Menimcha hamma hit bo'lgan shularni bilamiz, xolosmi? Endi oldin eshitmagan shularim bo'lmasa agar, lekin yaqin kundagi o'sha yomon qiz ko'rmasam bo'lmas. To'y bo'ladi. Ko'chaga bo'lsangiz ham yaxshi aytgansiz. Keyin undan keyin ishq bora beraman. Hozirgi ashulalar ham yaxshi. Hech kimga bermayman. Xo'p, ijodkorda mana bular casting e'lon qildilar. Faqat to'g'risini ayting shu qanaqa tuyg'u bo'lganini to'g'risini aytishingiz kerak. Casting e'lon qildilar. Qanaqadir qizg'onish bir tuyg'usi bo'ladimi? Nimaga meni olmayapti ekan? Casting e'lon qilinganda? Yo'q. Chunki hali castingning javobi chiqmagan edi. Hali syomka bo'lmagan edi. Agar syomka bo'lib kimdir o'ynayotganda, deb nimadir balkim ichimda o'tardi, balkim o'tmasdi-yu, lekin bilardim mendan boshqa bab yaxshi aktrisa topmasdilar. Albatta hazil, hozir bu gapimdan keyin hamma yozib tashlaydi. Endi baribir odam biladi-yu, qo'yni sezadi. Shu klip meniki edi-da. Xonanda Imron video murojaat qildilar. O'shanda sizni qanaqadir o'sha vaqtida kela olmaydigan aktrisa sifatida, ishiga bir jiddiy yondashmaydigan aktrisa sifatida. Shunaqa dedilar. Video murojaatlarida shu vaqtida kelmaydigan, telefonni ham vaqtida ko'tarmaydigan, hattoki birorta savol bersalar, bir hafta 10 kundan keyin javob beradigan. Yo, lekin men ko'rganman shu joyini. Menga chunki polni, men haqimda umuman boshqa san'atkorlar ham intervyularda nimadir deb qo'ysa, menda Instagram kuzatuvchilarim juda ham zo'r ishlashadi. Shunda kesib menga tashishadi. Ko'rdingizmi, ko'rdingizmi deb. Ko'rdingizmi? Bularni gaplarini tashlashdi, telefonni olmaydi, SMS yozsam javob bermaydi. Shunaqa joyini ko'rdim, lekin vaqtida kelmaydi degan joyini eshitmadim. Lekin o'zim bilaman, eslayman. Ko'rmasam bo'lmas klipida. Ha, ochamiz. Olamiz, yaxshi kulamiz, jivo. 3 soatmi, 2 soatmi kechikganman? 4,5 soat. Sababi hozir qizni juda yaxshi tushunadi, stilistni ham yaxshi tushunadi meni. Soat 9 ga syomka etilgan bo'lsa, men stilistim oldiga 7 da borganman. Endi to'y sahnasi bo'lgandan keyin men rostakasim kelin obrazini yaratganman. O'tdi soch, makiyaj, undan tashqari yo'lda qaytayotgan joyimdan kelin ko'yni mamnaqa ekan deb tashlashganda menga kelin ko'yni yoqmagan. Men to'yimni bunaqa kelin ko'yni kiymasdim. Deganman-da, o'zim yana kelin ko'yni salonga borib, u yerda xuddi o'zim to'yimga kelin ko'yni qaragandek qarab, tanlab kiyib, shu klip professional bo'lsin deb, men o'zimni qanchadir hissamni qo'shish uchun harakat qilganman, lekin endi Imron aka o'sha yerda xabarlar bo'lmagan, boshqacha yetkizishgan, kech kelyapti deyishgani, lekin keyin o'zlari bilan gaplashganimdan keyin, yo'q, endi to'g'ri tushundim, menga prosta boshqacha yetkizishgan edi. Xo'p, qo'ng'iroqlarga javob bermasligingiz, misol uchun taklif endi menimcha shunchaki telefon qilmasangiz kerak, qanaqadir bir ijodiy bir masala bo'yicha telefon bo'lsa kerak. Endi har xil vaziyat bo'ladi-da, telefoningiz olamaydigan vaziyat bo'ladi. Yaqinda syomkada bo'lasiz. Bir akamiz, yaqin akamiz gaplaringizda bo'ldim, zo'r gap aytdi-da. Men dedi, telefonni qanaqa holatda bo'lishimdan qat'iy nazar ko'taraman dedi. Yoki albatta qaytib qolaman dedi. Men aytdim, tasanno bunaqa odamlar qiyin masala. Men aynan durdonaga urg'u bermayapman, piching gap emas. Bu rostdan ham. Endi hamma har xil ko'pchilikda uchraydigan narsada qaytib qilish mumkin.
Aka da to'g'ri aytdimi dedi. Men kaltagimni yeganman dedi. Men bu etapdan o'tganman dedi. Telefonni ko'tarmaganman. Endi biza endi begona ijodiy do'stona anaqa ba'zida yaqinlar telefon qilib qoladi. Yoki bilasizmi? Menimcha umuman qanaqa ijodkor bo'lishdan qat'iy nazar kim bekorga hech kim qilmaydi-da. Endi uzr gapingiz bo'ldim. Shunaqa odamlar bor. Uni telefoni haqiqatda olishingiz kerak. Misol uchun ota-onangiz. Chunki ular sizga nimadir uchun qiladi. Yoki har xil vaziyat bo'ladi. Kimdir mazasi qochib qolishi mumkin, olish kerak. Lekin faras qiling, siz syomkadasiz-da. Siz rol ijro etyapsiz. Anta sizga kimdir uchun turib turibdi, telefon jira. Hozir bir minut to'xtab turinglar deb shuncha odamni kuttirib qo'yibsiz bu yerda. Gaplashib o'tirishingiz ham bu hurmatsizlik. Hozir bular misol to'yda ashula etyaptilar-da. Men telefon qilib qolsam olalam? Albatta. Toppa-to'g'ri. To'yda ashula etayotganlar. 100% bularga savolni bularga bering, olasiz 100%. Mana hozir to'yda qanaqa qilib? Bu joy kesilmasa kerak. Mana hozir bizani ko'rib turganlar tushunadi nima deyotganim. Qaytib qilish bor. Ha, qaytib qilish bor. Qaytmadim deyish bor. Albatta, hojatxonada bo'lishingiz mumkin. Kechirasizmi meni? Unaqa paytda ko'tarib bo'lmaydi. Hamma tushunadi bu narsani. Intervyuda dardanmi aytdi. Masalan-da, ko'tarmayman men masalan. Dushga bo'lishi mumkin qanaqadir har kimning o'zini udobniy varianti masalan. Lekin qaytib qilish bor. Qilish kerak qaytib. Shu bo'ldi, hammasi yaxshi, klip zo'r bo'yapti, xudo xolisa. Aka, shu o'rinda bitta juda ham zo'r savol bo'ldi, tug'ildi menda. Xo'p, qarang. Ikkalalaringiz ham ilk ijodni boshlagan paytlaringizda yomon qiz bilan boshlandi, video klipi, bitta video klip olinganida u o'tmadi, badiiy kengashdan va ikkinchisi suratga olindi. Rating jihatidan bir xil holatda edingizlar. Mana bu 4-chi hamkorliklaringiz ekan. Kimda kim yulduzlik kasalini sezdi? Siz xonanda Imronda yulduzlik kasalini sezdingizmi shu 4-ta klip mobaynida? Endi yulduz inson yulduzlik o'zini yulduzlik kasalligini ko'rsata olmaydi. Chunki u ham yulduz, men ham yulduz. Shunaqa o'ylov bo'ladi. Misol, men yulduz bo'lganim bilan u ham menga o'xshagan yulduz deb baribir bir xil gaplashadi. Endi shaxsan menda o'zi oddiy odamlarga ham nisbatan yulduzlik kasali yo'q. Shunchaki odamning o'zini xarakteri bo'ladi, ya'ni qanaqadir prinsiplari bo'ladi, qanaqadir o'zini shartlari bo'ladi. U menimcha yulduzlik kasalligiga aloqasi yo'q. Xo'p, yulduzlik kasalini sezdingizmi, sezmadingizmi? Shu o'tgan ijod mobaynida vaqt bo'ldi. To'g'risini aytaman, albatta. To'g'risini aytaman. To'y bo'ladi, klipida sezganman. Azgina. Hozir yaxshi. O'zlar yetganlar, aytganimdan keyin sal o'zlar ikki bo'ldilar. Chunki yomon qizda men bular bilan birinchi marta tanishganman. To'g'risini aytaman, juda ham zo'r muomala qilganlar, hammaga u chiroyli muomala qilib, ko'yniga qarab, rahmatli etib, zo'r kuzatib o'rganlar. Keyin to'y bo'ladiga chaqirishdi, qanchadir muddatdan keyin bordim. Men endi bulardan keyin borganman. Bular sochlarini nimadir qotgan ekanlar. Keyin men kirib, "Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzumsiz?" desam, "Yaxshimisiz?" dedilar-da bo'ldi. Tushmadim bu Imron akami dedim. Sam ha deyishdi. Voy, nima unaqa so'rashyaptilar dedim. Sam bilmadim dedilar. Keyin chiqdilar bular askinidan keyin. Yaxshi keldinglar, tuzumsizlar. Oldingi Imron aka asar yo'q-da. Ke, voy, menga siz yoqotdilarmi? Yomon qizdan keyin siz o'lib ketdilarmi deganmanda. Endi menda shunaqa odat bor, kimdir menga qanaqadir xarakterini ko'rsatib qo'ysa, men ham xuddi shu xarakterimni sraz yoqib olaman. Rasmangiz zezalik kasalligini qotdimi, men ham sekin yoqib olaman. Keyin orada bir-birimiz azgina qapalashib yurdik. Keyin aytdim, shunaqa qilgan edingiz, o'shaning uchun men xafa bo'lgan edim. Sam, yo'q, men endi e'tibor bermay qolgan ekanman, unaqa edi, bunaqa edi dedilar. Hozir ko'z temasi sal tushibdilar kasallikdan. Xo'p, endi so'zlar qatta. Dori ichgan bo'lsalar balkim kasal Imronga. Lekin o'sha yomon qiz video klipida to'g'risi Durdonani bir jihatiga qoyil qolganman Imron aka. Aytilsa bo'lsa Durdona Qurbonova hatto obyektlar qidirib bizlarga topib berganlar. O'sha qanaqadir obyektimiz bo'lmay qolganmi Ikromali? Gaplashgan bo'lmay qolganmi, o'sha qanaqadir obyektlarni topib boshqa qilib o'zlari ham chin dildan yaqindagi murojaatimda eslab o'tirdim shu narsa harakat qilganda. Xo'p, endi Durdona Qurbonovada yaqin o'tmishda qanaqadir yulduzlik asali bo'lib. Aka, hozir men intervyumdan keyin faqat to'g'risini aytdim, o'ziga atvet qilib manam deb. Yo'q, aybimni ham qidirib topmay. Har birimiz har bitta muomalani kimdan bo'lishdan, kimdan kelishidan qat'iy nazar, albatta o'zimiz zasluzhivat qilamiz, ishlab topamiz. Sizga kim bo'lishdan qat'iy nazar,
muomalasini yomon qilib yoki to'q qilib yoki insa qilib yoki bir qanaqadir bir holatda gapira olmaydi. Agar siz shunga majbur qilmagan bo'lsangiz. Chunki u sizga unaqaga povod deydi-ku, sabab yo'q narsaga. Majbur distansiya bilan qatiy salomini berib ketadi. Shu bilan men gapim tugataman. Durdonani men bu anaqasiga aytadigan bo'lsam, nima deydi? Haqiqatdan ham endi aytyapsiz-ku daraja, o'sha paytda daraja podpischiklar kam bo'lgan. Bo'lmagan anaqa azgina endi sekin bo'lgandan keyin har kimga har xil ta'sir qiladi-da endi bu narsa. Lekin unda podpischik million edi. Yo'q edi men. 1 million. Yo'q. 1 million edi. 350 mingta podpischik bor edi. Hozir mana yaxshi ochdilar deyishyapti. Yo'q, qizdagi 3 million bo'ldi. Hozirgi paytda ko'p san'atkorlarning orasida shu Instagram bilan muomala qilish bor. Podpischik million bo'lsa, voy, qalaysiz, tuzumisiz deb muomalani joyiga qo'yishadi. Instagram yo'q bo'lsa yoki podpischik noro bo'lsa, yaxshimsiz deb qo'yishadi. U Instagram vaqtinchalik narsa. Ertaga blok bo'lib ketgandan keyin, esingdami, podpischikim yo'qligini mana qanday muomala qilgan eding? Sani podpischikim o'sha paytda million edi yoki galchikim bor edi. Hozir yo'q-ku o'sha narsa. Diskutorim. U Instagram bilan bir-birini muomalasini yoki tabaqa qilish yoki unga boshqacha bunga boshqacha muomala qilish men o'ylayman juda ham katta xato. Va men o'zim hech qachon men 3 million bo'ladimi? Men keyinchalik 30 million bo'ladimi? Menga Instagram hech qanaqa rol o'ynamaydi. Bo'lganda ham, bo'lmaganda ham, Durdonaman. Durdonani yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. O'sha nima deydi? Shuning uchun chaqirdik mana rejissyor bilan, klipmeker bilan ishladik. Xudo bersa, Xudo xohlasa agar bardavom bo'ladi nasib o'zidan endi masalan. Shu atak hech qanaqa dedi yozmani ko'rib turganlar ham men Imronga o'xshamayapti deyishlari mumkin-da. Men unaqa odam emasman o'zi. O'zi kerak emas bu narsalar. Ayollashib ketdim men ham to'g'risi savollar bilan. Mumkin emas bu narsa erkak kishiga to'g'ri kelmaydigan gaplar dedilar. Yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Xo'p, klip qanaqa bo'lyapti? Yoqayaptimi jarayondan? Ko'plar to'layaptimi? Yo'q. Yo'q. Ko'plar to'layaptimi? Zo'r bo'lyapti. Yaxshi, baholasa. Aktyorlarimiz mana ustoz san'atkorlar rollarini a'lo darajada o'ynashyapti. Mana men de harakat qildim Durdonani yordamida. Professionalni yig'lab tashlaydi. Men kutmadim bunaqa aktyorlik mahoratlidan. Endi aytib qo'yatman, ko'rganda hali o'zlari ham guvoh bo'lishadi bunga. Kutganmidik shunaqa mahorat? Aktyor bo'lish kerak ekan. Xonandalikni tashab. Pichingmi bu kinoyam yoki? Endi yuragiga bor odam baribir o'sha narsani his qilib o'yna oladi. Yuragi bor ishladi, his qildilar o'zlarining kliplari, Timbuli ashulani o'zlari aytganlar. Qanaqa o'sha qaysidir kimdir o'ylab aytgan bo'lsa o'sha ashulani. Albatta. Xo'p. Bu video klipdan keyin ham xudo xolisa ijodiy hamkorlik davom etadimi? Xudo xolisa. Buni keyin kliplarda bilasiz endi. Keyin kliplarda bilamiz. Xulqiga qaraymiz deydi-ku. Rahmat kattakon. Sizlar bilan o'zi intervyu qilish yaxshi. To'g'ri endi hozir qanaqadir balkim charchoq, balkim meni kutilmagan vaziyatda kirib keldim. Balkim shu uchun qaysidir savollar yoqmagan bo'lishi mumkin. Boshqa hammasini to'g'ri qabul qilasizlar. Juda ham hurmat qilaman sizlarni. Xudo xolisa, yomon qilish konsert dasturida ham menimcha qanaqadir bir chiqishlar, bir kutilmagan bir vaziyatlar bo'ladi. Ikkovlaringiz ishtirokingiz Xudo xolisa nasib bo'lsa. Bo'ladi. Endi surpriz bu. Nasib bo'lsa, Xudo xolisa. Ani odamlarimda ko'rganda voy deyish kerak bizga. Voy emas. Voy bo'lish kerak. O'zi konsertga chiqqanmiz birorta milliondan keyin. Yo'q. Lekin juda ham ko'p takliflar bo'lgan. Endi bilmadim, men o'zim ko'ynim tortmagan. Chiqmaganman. Va bu odamda ko'yni tortadigan narsa bo'ladi. Shuni Xudo xolasa nasib bo'lsa. Nima bo'lsa ham yaxshi bir ijodiy asar kutib qolamiz har doim sizlardan. Xudo xolasa. Kattakon rahmat. Derani ichingda. Sizga ham rahmat. Uzr so'rab qo'yinglar, mabodo kimdir xafa qilib qo'ygan bo'lsa. Endi mabodo intervyu. Ha, joyini kesamiz endi buni. O'zi. Yo'q, uzr so'rab qo'yinglar. Mana shu gapni aytadigan kesamiz degan gaplar. Aha. Uzr. Nega bunday qilding? Z. Uzring ovozi. Ha. O'zingdan aytdi-ba?
Kimdan uzr so'ramoqchi? Yo, endi ko'pincha intervyuni berganimizdan keyin hamma har xil tushunadi. Hamma o'ziga yuboradi yoki de hamma xafa bo'ladi. Endi bizani ham o'zimizni haqiqatlarimiz bor. Shunchaki ko'ynini ortib qo'ymaylik deb gapirgimiz kelmaydi. Shanchim yursa qo'rqdi yoki de uni gapi yo'q degan narsa bo'ladi. Jim yurganimizga ishonishmasin. Bizani o'zimizga yarash gaplarimiz bor. Shunchaki dililarni ortib qo'ymaylik deb gapirmay yurmiz. Bu boshqa insonlarga tegishli. Yaqinda как раз aytib o'tib ketdik. Prime efir qilganimda bitta insonga taalluqli narsa aytgan edim. Ko'pchilik Imron akaga javob beribdi. Oilasini oilasi buzilib ketishi mumkin. Menda shunaqa narsalar bor. Jim yurgan degan gapim ko'pchilik Imron aka deb tushunibdi. U meni atrofimdagi insonlar emas, meni yaqinlarim yoki de men ular bilan do'st bo'lgan insonlarim emas. Umuman san'at sohasida, lekin o'zi biladi kimligini. O'sha insonga aloqasi bor. U inson menga hech qanaqa yaqin inson ham emas, menga aloqasi yo'q inson. Ismini aytmasdan javob berganimga ko'pchilik Imronning oilasiga aloqasi bor deb montaj qilib, odamlar YouTube ga chiqarib yorishibdi. Bu narsa to'g'risi menga yoqmadi. Endi menga yoqmaganimdan keyin bularning oilasiga ham yoqmaydi. O'shaning uchun bularga aloqasi yo'q. Mabodo kimdir dilini ortib qo'ygan bo'lsam, bu intervyudan keyin sir so'raymiz. Kechiringlar aziz muxlislar, Durdonani, Durdona qaytdi. Salomat bo'linglar. Rahmat kattakon. Qaytdi. Xohlasa tez kunlar ichida bu reportaj qo'yilgandan keyin video klip premyerasi ham bo'lib o'tadi. Xudo xolasa, xudo xolasa menimcha Ikrom Ali har doim ko'rsatdi tezlikda ishlagan 3-4 kunda imkon qadar tezroq chunki ancha bo'ldi. Oxirgi klipimiz shu Yulduz Usmonova bilan bo'ldi. Gulni olib ishga. Unga ham 6-7 oydan oshib ketdi. Tez kunda premyera qilamiz. Xudo xolasa, rahmat kattakon. Salomat bo'linglar. O'zlaringizga ehtiyot qiling. Rahmat. Urushmanglar, talashmanglar. Davom ettiringlar. Ketdik. Hozir mana ayni vaqtda hech kimga bermay sevaman deb nomlangan video klipini suratga olish jarayoni. Syomkada qiziq holat. Bizda texnikalar ham, hatto mana shu chet eldan kelgan texnikalar ham o'zbeklashtiriladi. Qanday va nima uchun degan savol tug'iladi. Bu yerda tabiiyki, mana bitta narsaga e'tiborlarni qaratmoqchiman. Bu buni o'zi asl nomi tennis, nima koptokchasi deydimi, yana qanaqadir nom bo'lish kerak, lekin bu misol uchun mana chiroqlar yoki shunga o'xshagan suratga olish texnikalariga bu texnikalari uyni qirmaslik uchun alohida mana shu koptokchalar o'rnatilgan. Birinchi marta bu narsaga ko'zim tushyapti. Endi bu menimcha sof o'zbekcha variant. Boshqa joydan bor. Chet eldan bor? Qol, qol, qol. Yo'q, buni o'zini qanaqadir bir moslamasi bormi? Endi qarangda u qaysi shtat chiqadi bo'ladi mana. Ha, mana shunaqa bo'ladi. Endi buchi ishlatursa yerilib ketadi-da. To'g'ri. Ma'lumki, masalan, ko'chaga chiqsa, bularga chiqib qo'yishadi. Chiqarib kirsa, parketli joylarga qo'yishadi. Bu lekin o'zbekcha emas, rossiyada. Chet elda ham bor-a. Unda ozgina yolg'on gapirmoqchi bo'lgan ekanmiz. Bor ekan dunyoda. Qiziq holatda baribir. Lekin bu tennis ko'pdagi bu aslida. Men Ikromjonni assistentiman. Men Ikromjonni assistentiman. Kech yo'q rol o'ynagandan keyin. Ikromjonni assistentiman. İmron ijodi bilan qay darajada tanishsizlar? İmron Begni o'sha birinchi kliplaridan haqiqatan ham juda ham yaxshi ko'rib qolganman shaxsan o'zim bir muxlis sifatida juda ham bir qo'shiqlariga e'tibor beraman juda ham bir ma'nili
va xalqimizga yoqadigan chiroyli so'zlar va naqoratlar bor. Ana shularga juda e'tibor beraman. Keyin musiqani yaxshi ko'rganligim uchun o'sha qanday sozlardan foydalanadi, shunga ham ahamiyat beraman. Bu hammasi mujassam, ijodlariga omad tilayman. Bundan da yuksalib, xudo xolasa nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoga taralsin. Butun dunyoda mana shu o'g'lonimizning qo'shiqlarini eshitib, bu o'zbek yigiti, o'zbek yigiti mana shunday jahonga chiqibdi, mana shunday chiroyli qo'shiqlar aytayapti degan fikrlarni, so'zlarni eshitib xursand bo'laylik. Bugungi klipda biz men endi Imronjonning onasini o'ynayapmiz. Endi bu qanchalik xudo xolisa xalqimizga manzur bo'lsa biz xursandmiz. Mana shunaqangi mavzular juda ham kerak, chunki bundan ozgina bo'lsa ham xalqimiz tarbiya olsa, qaysidir bir ona, qaysidir bir o'sha uy erkagi deymiz, shular o'rnak olsa, chunki hozirgi kunda juda ham yigitlarimiz ozgina sal boshqa tomonga ketib qolyapti. Tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan joylari ko'p. Shundan ozgina bo'lsa ham o'zlariga nimadir olsa, biz xursand bo'lamiz. Klip mani nazarimda xudo xolasa tarbiyaviy ahamiyatga ega bo'lgan klip. Sağ olun. Sağ olun. İmran'ı o'sha birinchi qo'shiqlaridan juda ham yaxshi ko'ramiz. Hozirgacha chiqayotgan oxirgi o'sha hamma qo'shiqlarini hit bo'lib kelgan, yoshu qariga, o'rta yoshlilarga hammaga ma'qul keladigan, hammani qanaqadir dil torlarini chertib o'tadigan qo'shiqlar aytadi. O'rta yoshlilar ham, biz yoshimizdagilar ham, keksalar ham qanaqadir o'zini yoshligini, qanaqadir o'zini ichidagi ko'ngil yoshlik bo'ladi, ruhida yoshlik his qila boshlaydi. Chunki inson hamma yoshda ham seva oladi. Shu narsani his qiladi-da, shu Imronning qo'shiqlarini eshitgan odam. O'shaning uchun men Imronning barcha qo'shiqlarini yaxshi ko'raman. O'sha men bu yomon qizni yaxshi ko'raman qo'shig'idan hozirgacha aytib kelgan barcha qo'shiqlari xalqimizga manzur kelib, hit bo'lib kelyapti. Biz bundan juda ham xursandmiz. O'ylaymanki, mana bugungi klipimiz ham, bugungi qo'shiqga olinayotgan klip ham xudo xolasa xalqimizga ma'qul va manzur keladigan deb o'ylayman. San'atkordan hech qachon yomonlik chiqmaydi. Qancha masalan bo'lgan shunaqa aktyorlarga, qo'shiqchilarga qizimni bermayman yoki kelin olmayman deyishganlar bo'lgan. Lekin aynan o'sha san'atkorlarni farzandlari, san'atkorga bergan farzandlar yoki o'sha san'atkor oilalar juda ko'p baxtli, to'g'risida. Naborot o'shalar hozir yaxshi ham bergan ekanman qizimni, yaxshi ham uzatganman ekan san'atkorga deyishadi, to'g'risida. San'atkor har doim insoniyatga ezgulik, yaxshilik olib keladi. Hech qachon yomonlik kutmaydi. Yomonlik chiqmaydi san'atkordan. Qo'rqmasdan qizingizlarni, farzandingizlarni uzatib yoki o'g'lingizlarni uylantirishingiz mumkin. Sağ bo'linglar. Qaynanam xursand bo'lganlar mendan. Birinchi kelin qilmayman san'atkordan, voy dod deganlar. Bu mani o'zimni hayotimda bo'lgan o'zi asli Feruzbek. Mana oxiri oqibatda qaynanam mani duo qilib o'tdilar. Rahmat sizga dedilar. Haqiqatan ham Nasarxon aytganidek, san'atkordan hech qachon yomon inson chiqmaydi. Uyim, joyim, ro'zg'orim dedigan hamma narsani uyiga tashlaydigan mana shu san'atkor erkaklarimiz va san'atkor ayollarimiz bo'ladi. Endi guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Bu hamma sohada bor. Shuning uchun klipni yaxshilab ko'rgan odam o'ziga juda katta bir narsa oladi. San'atkor yigitlarimiz haqiqatda sovchi bo'lib jo'natsa, "Ya, san'atkor ekan" deydi-da, haqiqatan ham. Voy, san'atkorga qiz bering. San'atkordan qiz oling. Sağ ol. Durdonaga oldim. Bilsang bilarsan, Durdon. Yani, başka ortaya koyacağım, uçağım. Doğru.
Kadir et kırk gelemez mi? Ha Kadir, hazırmış. Kapsiyel, nasıl bir tavır oluyor? Kudu şu işi tamamlayıp görüyoruz. Bu da, ya nasıl diye? Boksla kattı. Boksun da çıkmayın, sen de tut. O'zi xonanda Imronning ijodi bilan tanishmisiz? Albatta tanishman. Imronni men mana shu oxirgi, mana shu yilda qo'shiqlarini eshita boshladim. Nega har bitta qo'shig'ida o'zini aytadigan gapi bor xonandani. Juda ham chiroyli qo'shiqlari bor ekan. Lekin bir necha marotaba kliplarini ham qiziqib ko'rdim. Aynan menga Imronni ijrosida jonlilik yoqadi. Hamma narsa jonli. Hozirgi ko'p xonandalar, san'atkorlar kamdan-kam jonli ijro etadi. Aynan bundagi mehnatkashligini ularning atrofidagi masalan o'sha sozanda yigitlardan eshitdim, birga bir ishlab qoldik ular bilan-da. Ertalabdan kechgacha ishdan chiqib repetitsiyaga boramiz. O'sha guruhimiz bilan o'sha bo'lajak yangi qo'shiq qayta tug'ilishi uchun tinimsiz mehnat qilamiz deb aytishdi. To'g'risini aytsam, mana shunday mehnatda orqasida yaxshi qo'shiqlar chiqadi. El eshitadigan, el sevadigan qo'shiqlar chiqadi Feruzbek. Avvalambor men bugun mana shu klip jarayonida sizni ko'rganimdan juda ham bag'oyat xursand bo'ldim. Chunki aynan klipni olish jarayonini siz ham ishtirokchisiz bo'lib turibsiz. Men albatta Ikrom Ali bilan juda ham ko'p kliplarda suratga olgan rejissyor. Aynan Ikrom Alidagi bir mahorat ijodiy guruhi yaxshi yig'ganlar. Chunki aktyor kelgandan keyin hamma aktyor uchun ishlaydi. Rejissyor talabi, o'sha svet ustasi bormi, kameradagi operator bormi, hamma aktyor uchun ishlaydi. Bu ko'p joylarda syomkalarda bo'lamiz, lekin aktyorlar soatlab o'tiradi, qilayotgan ishidan unum bo'lmaydi. Aynan men Ikrom Ali bilan ishlab, bugungi ishimdan men mamnun bo'ldim, ko'nglim to'ldi deb o'ylayman. Men juda ham ko'p onalar obrazini yaratganman. Ko'pincha juda ham boshiga og'ir, tashvish tushgan, bir yig'loqlik ko'proq menda mavjud deb o'ylayman, lekin rejissyorlarni menga beradigan rollari shu bo'lgandan keyin talabi men aktrisaman, uni ijro etishim kerak. Bugun aynan bir boshqacha yo'nalishda o'sha oddiy oiladan tashqari o'ziga to'q, zamonaviy oilani ayoli. Lekin hamma ayollar ham baribir oilada ona farzandiga munosabatda, turmush o'rtog'iga munosabatda. Aynan bugungi klipda boshqacharoq bir ijro uslubi bo'ldi deb o'ylayman. Men endi ko'ngil to'ldi, to'lmasini tomoshabinlar ko'rgandan keyin klipni aytishadi. Klip ham kichkinagina bir film. Ma'nosi bor film. Bundagi hozir ko'rsatilayotgan bir voqealar bugungi kunda ko'p joyda uchrab turadi. Aynan muhabbat haqidagi bir-birini sevishgan yoshlarga to'siqlar deysizmi? Bunaqa kelishmovchiliklar oilalarda ko'p bo'lib turadi. Lekin albatta buni ko'rgandan keyin mening nazarimda san'atkordan jon deb kuyov qilaman deydi yo'llar ko'p bo'lsa kerak. Kattakon rahmat, boringizga shukr. Sizni juda ham hurmat qilamiz. Men o'zim shaxsan juda ham hurmat qilaman. Xudo xolasa siz bilan katta intervyular qilish niyatim bor. Nasib bo'lsa, endi albatta o'zingizning xohishingizga qarab, xudo xolasa joningiz sog' bo'lsin. Ilohim, juda ko'p film va klip jarayonlarida, seriallarda birga ishlash, shunaqa reportajlar qilish nasib etsin. Sizga ham omad tilayman Feruzbek. Albatta ijodkor hamma vaqt ijodkor bilan hamkorlikda ishlaydi. Sizni eshitirishlaringiz davomli bo'lsin. Aynan insonlarni dilidagi aytolmagan gaplari gohida chiqib ketadi. Sizga omad yor bo'lsin deyman. Omon bo'ling. Rahmat. Muxlislaringiz sizni hamma kliplarda ham ko'ravermaydi. Menimcha juda ham tanlab xonandaga, qo'shiqqa qarab video kliplarga suratga tushasiz. Xonanda Imronni video klipida suratga tushishga nima uchun rozi bo'ldingiz? Aynan qaysi jihatlari yoqdi?
O'zi bu klip degani bir kichkina film degani o'zi odatda. Mana shu spektaklda yoki bir badiiy filmda bir yarim soat, ikki soat mobaynida voqeani ochib bersak, bu klipda 3 daqiqa, 3 minut ichida yoki uzoq 4 minut ichida butun bir hayot ochib beriladi. O'sha insonning o'ylari, orzulari, dardi, g'ami, hasrati, muhabbati, ota-onaga bo'lgan muhabbati, vatanga bo'lgan xullas, hamma-hammasini ochib berish bu juda ham qiyin. Buning uchun bir alohida men o'ylayman, alohida qandaydir bir maktab bor. Bu maktab mana shu O'zbekistonda ham men birinchi tushgan o'sha klipim 2007-yilda Radio 21'de Rahmali'ni klipida Tun Kabalak'da o'ynaganimda birinchi klipim bo'lgan endi o'sha. U klip ham o'sha men ashulani so'zini eshitganman. O'sha olayotgan prodyuserning so'zini eshitib, voqeani mohiyatini bilib, mazmunini shakliga qarab turib, demak shu klipda o'ynasam arziydi men uchun. Chunki baribir biz endi bizning yoshimizda bir rol tanlaydigan vaqtimiz kelgandi misol uchun. Endi hamma klipda o'ynab ketursangiz, u ham to'g'ri bo'lmaydi, noto'g'ri narsa bu. Iloji boricha harakat qilish kerak san'atkor, aktyor o'zini qimmat sotishga. Hali o'sha yuki bor deydi biz aktyorlarning tilida. Yuki bor klipda, yuki bor filmda, yuki bor serialda o'ynash kerak. Ana o'shandagina o'sha yo'limizni to'g'ri tanlab olgan va mantiqan mantiq buzilmagan holatda misol uchun to'g'ri yo'ldan yurgan bo'lamiz. Sababki hamma kliplar ham tarbiya ahamiyati bo'lmaydi. Klip bilan avvalo o'sha xonanda nima demoqchi? Ikkita qizni yigitni o'tkazib qo'yib Pepsi Cola ichgan bilan u klip bo'lmaydi. Yoki yirtoshim kiyib olib, ozgina juvochka taqib, achki taqqan bilan u klip bo'lmaydi. Yoki u klipni bor albatta shart emas Dubayda olish, yoki Amerikada baland-baland joylarda o'zini mana shu yurtidan chiqmagan holatda o'sha yurtdagi joylar O'zbekistonda ham ko'p. Bu bahonada ham shu O'zbekistonni reklama qilish kerak. Targ'ib qilish kerak O'zbekistonning tabiatini. O'zbekiston xalqini, uni udumlarini. Udumlar. Chunki bu klip bir odam misol uchun chet elga borsa, Yevropaga ham yoki Osiyo davlatlariga, albatta o'z bilan borgandagi boshqa odam buni ko'radi, deydi, bu qanaqa mamlakat ekan deydi. O'shaning uchun men o'ylaymanki, umuman o'zi umuman shu o'zbek yosh xonandalarga, yigitlarga, qizlarga iloji boricha mana shu o'zimizni, O'zbekistonimizdagi sharoitdan foydalanib ularni targ'ib qila bilishda. Mana shunda o'ylayman, ular demak to'g'ri yo'lda ketayotgan bo'ladi. Endi bu Imronning bu qo'shig'iga men o'zim rozi bo'lganimki, sababi dardi bor bo'lgani uchun eng muhimi. Chunki har bitta pesada ham, misol uchun ssenariyda ham yoki romanda ham, qissada ham o'sha bir dard bo'lmasa, o'ynaydigan narsasi bo'lsa, yuki bo'lmasa kerak emas. Yuki bor bo'lganligi uchun, dardi bor bo'lgani uchun nimanidir ko'rsatib bera olishimiz bizdan ko'rgandan keyin tomoshabin o'sha biz qilgan xatoni qilmaslikka biz qaytarishimiz kerak. Chunki u san'at bu ezgulikka xizmat qiladigan dargoh. Shuning uchun mana shu bolani men g'am ashulasini qo'shig'ini o'sha eshitib ko'rdim. Ma'qul bo'ldi. Dardi borligi menga yoqdi. Eng muhimi shu. Ya endi xudo xohlasa baribir bahoni tomoshabin beradi. Kelmasin. Bo'lmasa, ha, Durdon bor-ku. Mana mana bu choyning bilan turibdi. Oldingizgacha bormaydi. Qachon? Mana shu to'yni berasiz. Qara. Ha, bu. Tungi soat 10 ga yaqinlashdi. Juda ham charchadingiz, juda ham bir nima deydi. Lekin sermahsul ijod kuni bo'ldi. Allohga behisob shukr. Ko'nglingizdagidek bo'ldimi jarayonlar? Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hamshaharlar. Xudo xolisi o'ylaganimdan ham yaxshi bo'ldi deb o'ylayman. Chunki Imron bilan ijodiy ko'p birga ijod qilamiz-ku. Bu ijodiy jamoamiz bilan har doim ko'nglimdagidek bo'lgan.
Shuning uchun ko'p ishlaganmiz. Ko'nglimdagidek bo'lmasa, birga ijod qila olmayman. Lekin maza qildik bugun nimagadir. Aktyorlar ansambli kattaligigami, professionalizm hammasi bir yig'ilganigami, kichkina epizodga ham professional aktrisalarni, aktyorlarni, ustozlarni, xizmat ko'rsatgan artistlarni chaqirdik. Shuning uchun bir juda sermahsul bo'ldi, maza qildik. Operatorlarimiz, texnik guruhimiz ham juda ham bir katta abiyomni sastav bo'ldi. Hammaligisiga rahmat. Zo'r o'tdi. Xo'p, klip xarajati haqida to'xtala olasizmi? Necha pul ketdi? Oh, o'tgan safar ham so'radingiz shuni. Shu o'zi jurnalistlarga tekkanga salma deyman, necha pul klip olindi deysh. Klip xarajati oldingidan o'zi esingizda bo'lsa, ko'rmasam bo'lmasdi, oldingi kliplardan qimmatga tushdi dedim. Endi ko'rmasam bo'lmasdan ham bir 2-3 barobarga oshdi-yu. Chunki aktyorlarning har bittasini bir hisob-kitob qilsak, abiyomimizni hisob-kitob qilsak, yanada qimmatlashdi, summasini aytsak, bo'lmaydi deb o'ylayman. Xalqimiz bir chiroyli undan ko'ra klip ko'rsin. Xudo xolasi. Xo'p, muammo nimada bo'ldi? Qaysi jihatlarda yoki qaysi joylarda siz maza qilib ishlay olmadingiz? Baribir bo'ladi-ku, qanaqadir asab buzarlik holati bo'lishi mumkin. Eng qizig'i mana Imron, Durdona, Miyassar opam, Vazir opam, Shohid opam, Hamid akam kelganlar ko'p ishlaganim uchun ular bilishadi. Va uncha-muncha o'zi asabiylashmayman. Unaqa asabiylashganim yo'q, chunki muammo bo'lmadi. Hammamiz chunki bir-birimiz zo'r tushunamiz, zo'r tushunib ishladik. Yonimizda yana sizlar bor edinglar. Sizlar bilan necha yillik qadrdon bo'lganimizga yanada bir mazza qilib ishladi, hech qanaqa muammo bo'lmadi, xudo xohlasa. Muammo bo'lmadi umuman. Yo, men endi ichki Imron bilan Durdonaning o'zining muammosi bo'lmasa, klip rejissyori sifatida rejissyorskiy tomondan muammo bo'lmadi. Zo'r bo'ldi. G'oyalar ham bir butun. Bu gal endi rostakasim kino ko'radi menimcha. Odamlar inshaalloh. Endi bu kinoni qachon ko'rishadi? Qachon premyera bo'ladi? O'zi menimcha eng tez Imronga qilib bersam kerak montajlar. Hattoki televideniyada ham, mana shu efirlarda ham даже bu narsani aytib o'tdik. Imronni klipini tez tayyorlanish haqida telekanallarda ham gapirib o'tdim-da intervyularimizda. O'shanga bu safar ham har doimgidek 3 kun ichida klipni bitirmoqchiman, ya'ni shu chorshanba kunlarga reja qilganman bitirishni. Tez chiqarib, chunki Imron o'zi shunaqa bo'ladi, ani barakali bo'ladi, ishini qilaman desa tez bo'lib ketadi qanaqadir. Alloh shu bolaga bir qanaqadir faiz bergan ekan, omad bergan ekan. Biz xursandmiz, tabriklaymiz Imronni. Va ijodiy jamoaga alohida rahmat aytamiz. I ayniqsa shu Durdona Qurbonovaga bu dildan aytaman, yonimda o'tirgani uchun emas, chunki har doim birga ishlaymiz. I shu klipda ham to'g'risini aytsam, meni bu gal boshqacha xursand qildi Durdona. Nima deding? Ko'rmasam bo'lmasdi, ochiqini aytaman, ozgina asabiylashganman. Bu safar Durdonani kelganida bir boshqacha nastroyna dedim, nastroynam ko'tarib tashladi. Bir Durdona borligi bu klipda meni ancha yengillashtirib yubordi, to'g'risi. 50%ga kayfiyatim Durdona ko'tardi deb o'ylayman. Yaxshi ham Durdona o'ynabdi. Bundan xursandman. Xudo xolasi bu kliplar davomida ham Durdona bo'lsin. İnşallah. Xo'p, yangi aktrisalar bu rolni o'yna olmasmidi? O'yna olardi. Yaxshi aktrisalar ko'p, lekin Durdonani Durdon uchun-da bu yozilgan bo'ldi. Durdon uchun qurilgan deyiladi-ku. Bo'ldi, uje Durdonadan boshqasini tasavvur qila olmay qolamiz. Uje rejissyor sifatida, ssenarist sifatida mana bu yoqda xonanda bilan partnyorligini biz Durdona bilan boshqasini tasavvur qila olmaymiz. Hozircha, xudo xolasi, iloyim bar davom bo'lsin. Xudo xolasi. Demak, 15-dekabr ob-havo biroz qorli bo'ladi degan ma'lumot bor, lekin xudo xohlasa, ushbu klip bilan harorat keskin unaqa sovib ketgani bilinmaydi. Xudo xohlasa, 15-dekabr kuni premyerani kutsak bo'ladi. Albatta, kutsanglar bo'ladi. Qor bo'lgani undan ham yaxshi bo'lardi, qorga sovuq qilardik. Hamma uyda sovqatib o'tirganda siz aytganingiz issiqqina klip ko'rishadi. Yangi yildan oldin yangi klip har doimgidek, xudo xohlasa, sizlarga tez kunda shu 15-dekabrlarga niyat bu avvalambor Alloh shu yetib borsak 15-dekabr kuni xudo xolasi Imronni mana shu eng yoqqan qo'shig'ini bittasi hech kimga bermayman deb nomlangan taronasiga klipni sizlarga taqdim qilamiz. Yana bitta narsani aytib o'tay. Imron bilan shu klipdan oldin yangi klip olishimiz haqida reja bo'lganda menga 3ta yoki 4ta qo'shiq qo'yib berdi Imron. Devona, ishq, bora beraman. Hech kimga bermay sevaman.
to'rttalasidan bittasini tanlash bo'ldi. Mana shu qo'shiqni tanladim. Bunga siz qo'llab-quvvatladingiz, Imron qo'llab-quvvatlaganiga xursand bo'ldim. Qo'shig'i men xohlagan qo'shiqqa klip olindi. Bu rejissor tomoni, xonanda tomonidan rejissorga bo'lgan zo'r hurmat bo'ldi-da. Rejissor nimani tasavvur qila oladi? Qanaqa qo'shiq bilan mazza qilib ishlaydi dedi. Hamma qo'shiq zo'r. Bu qo'shiq boshqacha miyamga joylashib qoldi. Meni tanlovim o'tgani uchun rahmat. Salomat bo'ling, omad yor bo'lsin, Alloh madadkor bo'lsin. Rahmat. Rahmat kattakon. Otashin ishq kuychisi Imron 13-14 fevral kunlari Xalqlar do'stligi san'at saroyida Yomon qiz deb nomlangan ilk yakkaxon konsert dasturini taqdim etadi. Muhabbatga oshno qalblar, sizni shu kun ko'rmasak bo'lmas.